dardingni sev valeriy senelnikov qirqinchi qism migren migren nevrogik bosh og'rig'i bo'lib bir joyda o'rnashadi va ma'lum bir vaqtda qo'zg'ab turish xususiyatiga ega bo'ladi bunda oddiy og'riqsizlantiruvchi vositalar yordam bermaydi odatda bunday og'riqlar trankulizator va neyroliptiklar yordamida bartaraf etiladi lekin ular vaqtinchalik chunki ular asosiy sababni bartaraf etolmaydi sababi esa oddiy bosh og'rig'idagi kabi bunga yana xarakterning nevrotik xususiyati ham qo'shiladi migren mukammal bo'lishni istagan odamlarda uchraydi lekin ular mukammallikka o'zlarini tanqid qilib ayblab jazolab intiladi ular o'zlaridan qoniqmaslik va aybdorlik hissiga to'la bo'ladi bu kamchiliklardan qutulish bosh og'rig'idan forig' bo'lish demakdir svetlana uning shaharga mehnat safari bilan kelib turadigan bir kishini sevib qoldi u uylangan lekin tez orada ajrashishiga ishontirardi bir qancha vaqtdan keyin svetlana homilador ekanini bilib qoldi u buni o'sha kishiga aytdi u kishi xotini bilan munosabatlarni oydinlashtirib qaytib kelishga va'da berdi lekin svetlana uni qaytib ko'rmadi svetlana bolani oldirmadi va qiz tug'di tug'ruqdan keyin unda qattiq bosh baş og'riqlari boshlandi hozir shu ayol yonimda turib menga boshidan o'tkazgan voqealarni so'zlab beryapti yaqinda qizi o'n to'rt yoshga to'lgan o'tgan yillar ichida unda migrenga xos qattiq bosh og'riqlari bo'lib hech qanday dori yordam bermas va har oy uch sutka uni tashqi dunyodan uzib qo'yardi doktor men qizimning oldida o'zimni juda yam aybdor his qilaman deydi u ko'zida to'la yosh bilan qizimning otasi yo'q va bunga men aybdorman axir men u bilan faqat bir marta yaqinlik qilganman men o'shanda qiz bola edim odamlarning ko'ziga qarashga uyalardim chunki o'zimni pastkash ayoldek his qilardim men hattoki hammasini unutish uchun boshqa shaharga ko'chib o'tdim va ko'nglimdagi azoblar tarqab ketishiga umid qildim afsuski qalbdagi yaralar bitmadi va o'zim bilan qoldi ba'zida migren har turli qo'rquvni aks ettiradi doktor murojaat qildi menga yosh bir qiz meni bosh og'rig'i bezovta qilyapti bu nimada namoyon bo'lyapti yaqinda menda qattiq bosh baş og'rig'i boshlandi hech qanday dori yordam bermayapti uning paydo bo'lishida qandaydir qonuniylik bormi deb so'radim ha bor deb qiz boshini egdi yaqinda bir yigit bilan tanishdim u juda yaxshi yigit lekin gap bunda emas u birinchi marta meni o'pmoqchi bo'lganida ko'nglim aynib qattiq bosh baş og'rig'i boshlandi endi bosh og'rig'i tez tez bo'lib turadi va bu mening u yigit bilan uchrashuvlarim hattoki u haqidagi o'ylarim bilan bog'liq trans holatida biz bunday munosabatning sababini aniqladik qiz o'n uch yoshga to'lib hays ko'rganida onasi unga jinsiy aloqa haqida birinchi darsni bermoqchi bo'lgan u qiziga jinsiy aloqa juda yomon ekanligini erkaklarga faqat shu kerakligini tushuntirgan ular o'z maqsadlariga erishganlaridan so'ng qizlarni ko'p hollarda homilador holatda tashlab ketishlarini aytgan ong osti aqlning vazifalaridan biri himoya ekanligini bilasiz va qizning ong osti uning tartibli rushdin, aile, erkek, va iffatli bo'lishi haqida qayg'urishning ajoyib yo'lini topgan bunday hollarda bolalikdan oila erkak va ayol orasidagi uyg'un munosabat haqida to'g'ri ma'lumot berish kerak oila faqatgina jinsiy hayot asosiga emas balki mehr muhabbat muhitini yaratish nasl qoldirishda birgalikdagi faoliyat asosiga qurilishini tushuntirish kerak birinchi o'rinda avlod xalq va vatanning gullab yashnashi g'oyalari bo'lishi kerak amneziya xotira yo'qolishi xotira sustligi qo'rquv amneziya yoki xotira sustligining asosiy sabablaridan biri shunchaki qo'rquv emas balki hayotdan qochish siz hamma narsani unutishga intilasiz noxush holatlarda yaqinlaringiz sizga ko'pincha qanday maslahat berishadi unut hammasini deyishadi shu maslahatga amal qilsangiz xotirangiz pasayishiga hayron qolmang ba'zida ong osti amnezia yordamida inson uchun himoya funksiyasini bajaradi inson xotirasidan jismoniy og'riqlar va ruhiy azoblanishlar bilan bog'liq xotiralar tushib qoladi bir necha yil oldin xotinimning dugonasi avtohalokatga uchragan undan nima bo'lganini aytib berishni so'raganlarida u faqat mashinaga o'tirganini va kasalxona palatasida o'ziga kelganini eslay oldi xolos o'rtada bo'lib o'tgan voqealarni eslay olmadi miya miyadagi shish miyadagi shish ko'pincha atrofdagilarni o'z dunyoqarashiga bo'ysundirishni istaydigan kishilarda paydo bo'ladi ular juda ham qaysar bo'ladi va boshqalarning dunyosini qabul qilishni istamaydi bu odamlar va atrof olamga nisbatan tajovuzga olib keladi natijada miya zo'riqishdan shishadi yaqinda qabulimga ruhiyatida muammo bo'lgan bir yigit keldi ong osti aqli bilan muloqotdan ruhiy muammolar odamlarga nisbatan nafrat va ayblov ko'zi bilan qarash natijasi ekanligi ayon bo'ldi u tartib va axloq odob tushunchalariga jiddiy e'tibor qaratardi va kim bu o'lchovlarga to'g'ri kelmasa uni yanchib tashlashga tayyor edi davolash jarayonida yigitning bir necha yil oldin bosh miyasida juda og'ir operatsiyani boshdan kechirganini aniqladim sababi yana shu odamlarga atrofga nisbatan kuchli ong osti tajovuz ong osti bilan muloqot jarayonida ma'lumot ochiq matn bilan keldi bu dunyoga kelishdan oldin sen boshqa sayyorada yashagansan lekin hozir sen shu yerdasan sen shu sayyorada dunyoga kelding bu olamni muhabbat bilan qabul qil shundagina sog'lom bo'lasan haqiqatdan <rium> ham shunday bo'lsa kerak tasdiqladi yigit tushlarimda ko'pincha o'zimni boshqa sayyoralarda ko'raman lekin bu dunyo adolatsizlikka to'la bo'lsa men uni qanday qabul qilaman uning bu olam juda ham adolatli va uyg'un ekanligini tushunib yetish uchun bir nechta seans o'tkazishga to'g'ri keldi hozir u o'zini juda ham yaxshi his qilyapti yoshlar klubi tashkil qilgan uylangan